arendaga alohida turgan bino. Binoyimiz 700 kvadrat, 2-chi qavatda joylashgan. Agar 700 kvadrat sizga ko'plik qiladigan bo'lsa, 390 alohida, 310 alohida bemalol ijaraga olsangiz bo'ladi. Joylashgan joyi Olmazor tumani. Shundoq yo'l yuzi Jome bozordan kelishimiz Qoraqamish 1-2 da joylashgan. Oldi tarafda ko'rayotganingizdek parkovkalarimiz qilingan, tayyor, ya'ni parkovkada muammo bo'lmaydi. Biznesingiz uchun, masalan, remontini o'zim qovolaman desangiz, albatta unaqasiga ham gaplashilinadi. Masalan, o'zingizni biznesingizga moslab, ya'ni uchevni center qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz remont qiladigan bo'lsangiz, albatta arenda hisobidan o'zini kanikullari ham beriladi. Hozir endi men sizlarga ichkarisidan va NTP qavatlarini video obzor qilib ko'rsatib o'taman. 2-chi qavatga shunda chuqurishimizda o'ng qo'limizdagi bu 390 kvadratli joyimiz. Patologlarimizning balandligi 4 metr, ko'rayotganingizdek open space, xonalarga bo'linmagan. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan chap qo'limizdagi joyimiz ham xuddi shunaqa open space, xonalarga bo'linmagan. Panoramali oynalarimizni yo'lni yuziga qaragan. Showroom qiladigan bo'lsangiz, bemalol mashinaga tovarlarni oynani oldi tarafiga taxlab foydalansangiz bo'ladi. Biznesingiz uchun endi Jome bozor yaqin bo'lganiga, endi masalan, Строительный bozor-ku yaqin bo'lganiga 500 metrdek orientir. Bu yerda Строительный do'kon qilasizlarmi yoki misol uchun uchevni center qilasizlarmi yoki agar restoran qiladigan bo'lsangiz, bu joyimizning o'zini terrasa qismi ham bor. Binoimizning terrasa qismi ko'rayotganingizdek otdi. Masalan, endi restoran yoki milliy taom qiladigan bo'lsangiz, bemalol qo'shib olsangiz bo'ladi. Yo'lni yuzini ko'rinishi proxodimiz juda yaxshi. Shunda mana chap tarafimizni Jome bozordan kelurish. Arendaga topshirilyapti. Agar misol uchun kotni 700 kvadrat desangiz, o'sha aytib o'tganimizdek 390 alohida, 310 kvadrat alohida ijaraga olsangiz bo'ladi. Joyi egalarining telefon nomerlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz.